Qanday Marjon? Bugun futbol bormi deyman? O'zbekistonga xush kelibsan. Navbahor bilan o'yin bor. Faqat tezroq borib qo'ying. Tushundim. Yoningdagi qiz paputi xavotir olma. Trevoga! Shaharda shu baxir paydo bo'ldi, radarlarni kuchaytiring. Braziliyadagi uylar menga qiziqmasdi. Maqtanish emas-ku, menga Daji Ronaldo yozgan. Prosta u meni tipim emasdi. Shohruxxon bilan Munisa shunga tushirganman. Bu kim bo'pti menga? Ixtig'im bor shogiram, yoqimga tegma. Zubeb, shahardagi radarlarda osh bera olmayapti. Nima? Hali mendek radarchi tadbirkorni shampuniga kir yuvmabdi bular. Hamma hozir bizni yo'lni chekkasida shunchaki to'xtatib turibdi deb o'ylayapti. Bilishmaydiki, Nexus 3 ichida radar bor. Qanaqasiga? Qayerda sizda? Bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin. Inspektor antiradarlari bilan Nexus 3 Cobalt multiradarni 600 metrda aniqlasa bo'ladi. Ular bo'lmas magazin, supermarketlarning eshigi chiyil urmaydi. Elena usilitili bor. Rupori mobilniy radarlarni uzoqdan aniqlaydi. Yangi proshifkasini bo'lsa Wi-Fi orqali qilsa bo'ladi. Svetavoy ekran hamma ma'lumotlarni ekranda ko'rsatadi. Keldik. Aka, yana ham ko'rsatib qo'ydiz-ku. Futbol boshlansin, Navbahor haqiqiy eningizni ko'rsatadi.